Hurmatli Cherry Chilonzor obunachilari, benzin mashinalardan charchagan bo'lsanglar, bugun bizning obzorimizda gibrid mashinamiz Ariza 8 Pro. Ariza 8 Pro bu birinchi Cherry gibrid mashinasida hisoblanadi. Balkim sizlar boshqa obzorlarda ko'rgandirsizlar, benzin variantini, lekin bizda O'zbekistonda bu gibrid variantida chiqqan. Xo'p, bunga keladigan bo'lsak, narxlarni oldindan aytib o'taman. Topovoy pozitsiya, full pozitsiyasi 364 million 900 ming so'm. Sal arzonroq pozitsiyasi 344 million 900 ming so'm. Xo'p, bizda endi bu full pozitsiyasi turibdi va ko'rib o'tamiz. Farlarni qaranglar, hammasi LED faridan qilingan. Albatta, bu yerda parktonik datchiklari bor. Xo'p, bu yerda nima? Bu yerda, конечно, radiator panjarasi. Nimaga? Chunki bu yerda motori ham bor. 1.5 turbina motor bilan jihozlangan. Motori esa zaryadka tok berib turadi. Albatta, bu esa elektromotorda harakatlanadi. Ведущий, то есть qaysi oldimi yoki orqasi tortadi. Albatta, oldi ballonlari tortadi bunda. Orqa ballonlarni tortganda unda buksavat qilib ketardi. Chunki bu juda kuchli elektromotor qo'yilgan. Tormoziga keladigan bo'lsa, albatta bu disk tormozi. Bular har bir 4 ta g'ildirida bor, juda sifatli va kuchli deb hisoblanadi. Bu Ariza 8 imiz 360 kamerasi bilan jihozlangan. Mana bu yerda kameralari bor, oldida, mana chetlarida hamda orqasida. Biz endi oq variantida ko'ryapmiz, qora variantida ham chiqqan, osmon rang variantida ham bor, hamda mokr asfalt yoki nardi grey ham ikkita yana varianti bor. Бесключевой достуp mavjud, hamda yana bitta приятный bonusi bu nima? Слепой zona, datchik слепых zon. Mana bu yerda agar mashina yoningizdan kelib qolsa, bokovoy oyna yonadi. Mana bu yoqqa kelib ko'rsatsangiz ham bo'ladi. Mana datchiklari bor. Xo'p, biz endi sekin o'tiramiz. Salonga o'tirsak, birinchi bo'lib bizani nima kutib oladi? Albatta, bu keng salon. Qaranglar, mana oyog'im o'zi pedalgacha yetmayapti-da. Endi sal surish kerak. Suramanda men bu yoqqa cho'zilib ketdim, lekin mana eshik tomonda o'zi har bir datchiklari joylashgan. Endi ishini yopmayapman ko'rsatish uchun. Mana tepaga sideniya ko'tarib olman. Mana spinkasini so'rayman, hammasi bu yerda. Endi Genesis variantida qilingan. Ruliga keladigan bo'lsak, bu bilasizmi, Voyaga o'xshab qilingan-da ruli, lekin buni bosiladi. Bosiladi, zo'r bosiladi. Muammosi yo'q. Pamyat sideniya 3 ta odamgacha ham. Xo'p, keyin bu yerda yana abduf, abagrev, hamma narsasi mavjud. Men o'ylashim bo'yicha zo'r. Bu yerda endi upravlение ingliz tilida. Albatta bu ovoz o'chirish, yoqish hamda svet yarkisini boshqarish. Men o'ylashim bo'yicha juda tushunarli bo'ladi bu sizlarga. Akustikasiga keladigan bo'lsa, bu mashinaning akustikasini ham eshitib ko'rdim. Вообще zo'r qilingan. Mana hozir ham signallar beryapti-yu. Har tomonlardan kelyapti-da ovozlar. Nimaga? Chunki Sony akustika bu yerda o'rnatilgan. Bizda faqat Tigr 8 Pro larda mana shunaqa akustika bor edi. Endi Ariza 8 da ham xuddi shu akustika bor. Abagrev rullar, qolgan narsalarni aytib o'tirmayman. Nimaga? Chunki bu mashinada hamma narsa bor. Bitta narsani aytib o'taman, bu koja. Qarang, hamma yerda mana koja, mana eshikni bunga tushasiz, hammasi koja mana. Zo'r qilingan. Mana shu tomonigacha ham koja. Qaranglar, bu yerda nimasi bor? Беспроводной zaryadka. Telefoningizga olasizlar, qo'yasizlar. Беспроводной zaryadkani yoqildi, bo'ldi. Ketdi, ishlayapti. Hamda konditsioner ham tegidan urib turadi. O'shanda telefoningizlar qizib ketmaydi. Bu yana bitta plus bonus deb hisoblatsa bo'ladi. Endi bundoq qilinglar, konditsionerga kiringlar. Bu yerda konditsioner ichida nima narsa bor? Aromat. 3 xil aromat bor. Mana свежий yozilgan, relax yozilgan, hamda бодрящий, uyg'otadigan qanaqadir hid bor. O'shani tanlaysizlar, qo'yib qo'yasizlar. Anaqa qancha kuchli hid bersin deb bo'ldi. Ketaveradi. Mayli, unisi mayli, sideniya. Abduf, abagrev buni gapirdim. Orqasida ham abagrevlari bor mana. Ko'rsatilgandek. Bu yerda o'zingizlar boshqara olasizlar, filtrlari bor, ionizatsiya filtrlari bor. Bu sizga, bu mashinangiz sizga havoni tozalab beradi. Asosan endi muhim narsa bu qishda bilasiz, bizda havo bizilib ketadi. O'sha paytda mana shu mashinada yursanglar, umuman boshingizlar ham og'rimaydi, havoni ham tozalab beradi, ionizatsiya ham qilib beradi. O'zingizlarning sog'lig'ingizga juda ham foydali deb hisoblanadi bu mashina. Kalitlarni qaranglar. Mana bunaqa ikkita kalit.
bu заводской Arizona o'zi standartning kaliti, ikkita fizический ключi. Bu yerda ikkita podstakannika bor. Keyin mana bu yoqqa telefoningizdan qo'yib qo'ysa bo'ladi. Mana telefoningizdan qo'yib qo'ya olasizlar. Bu yerda esa bari bor. Mana bariga ham ichiga nimadir narsa solib qo'ysa bo'ladi. Вообще zo'r qilingan. Keyin mana bu yerda konditsioner urib turadigan joyi ham bor. Bu холодильник deb ham hisoblanadi bu narsa. Konditsionerni pastga qo'yib qo'ysangiz, yozda bu narsa solib ketsangiz, bu yerda sovib turadi. Yaxshi narsa. Yomon emas. Sinyalari, keyin bu ko'rsating, mana lyuk pardasini ochilishini ko'rsating. Bu практически panorama lyukda. Ochiladigan panorama lyuk. Juda katta deb hisoblanadi, juda chiroyli qilingan mana. Ochilishini. Mana haligi lyuk. Odam lyukni so'raydi, mana lyuk ham bor bizda. Zo'r qilingan. Salon yurishi, yumshoqligi men o'ylashim 9 dan 10 beraman. 9 dan 10. Orqasiga o'tsa ham kengligini qaranglar. Futbolniy poli-yu bu. Mana oyog'im mana o'zimga boyin sideniya настройка qildim. Mana orqadan ham o'tirdim, yana shuncha joy bor a. Bu yerda mana endi reflektorlar qo'yilgan, deflektorlar. Keyin bu yerda обогревlarni o'zingizlar boshqara olasizlar. Hamda USB-A porti bor. Tiqasizlarda kabelni telefoningizlarni zaryadka qilib ketsanglar bo'ladi. Lekin juda ko'p joy. Mana buni olib qaranglar, mana o'zingiz ham olib beringda, mana ko'pligini ko'rsating. Вообще ko'p joy. Bu yerda mana bunaqa turib olsa ham bo'ladi. Lekin bu yerda ambient chiroqlari bor. Nima degani? Atmosferniy lampalar yoqiladi. Mana bu yerda eshikda mana ko'rasizmi? Oq bo'lib yonib turibdi-yu. Buni endi o'zgartirsa ham bo'ladi. Yashil, qizil, xohlagan rangingizni qo'yib qo'yasiz. Mana bu yerda pod muzikami o'zi o'zgaradi. Zo'r qilingan. Genesis avtomobillari bor. O'sha sifat o'xshaydi. Endi bagajnikka tez o'tib ketyapti demaylar. Просто men sizlarga orqasini ko'rsatib olay. Cherry yozuvlari bor. Ustidan mana farani ustidan buni yopishtirilganda, hozir yangi mashinalar mana shunaqa chiqyapti. Oqdan ichkari deydi, esingizda bo'lsa. Endi mana bunaqa ustidan yopishtirilib chiqyapti. Zo'r qilingan. Hop, bagajnik ham bunda knopkada ochiladi. Bizda bitta klient aytuvdilar, Aziz aka, oftalmolog. Nima ham yoqqa knopka qo'ymagansizlar. Endi bu sedan, to'g'rimi? Bu yoqqa knopka qo'yish ham zarur emas. Narxini arzonroq qilib bersangiz, unda olib o'zingizlar qo'lingizda yopasizlar. Lekin qaranglar bagajnikka, bagajnik katta-yu. Вообще katta. Mana mana nari yoqqachamda. Короче, ikkita odam siqib ketadi. O'zi bitta videoda bitta xitoylikni tiqib yubordim, bu yoqqa ikkita xitoylikni tiqib yuborsa bo'ladi. Men o'ylashim bo'yicha narxiga arziydi. Sizlar nima deb o'ylaysizlar? Izohlarda qoldiringlar. Like bo'lsanglar, agar mashina yoqqan bo'lsa, agar havas qilib olaman deyotgan bo'lsanglar, albatta izohlarda qoldiringlar. Shu yil xudo xolisa hammaga mana shunaqa mashina nasib qilsa. Endi biz sizlarni Cherry Chilonzorda kutib qolamiz. Men bu raqamlarni qoldiraman bu yerda. Savollar bo'lsa, ariza 8 bo'yicha, chunki bu gibrid, hech kim tushunmaydi. Necha litr deysizlar? 55 litr. Korobkasi nima deysizlar? Bu gibrid. Okalar, gibrid. Bu yerda elektromotor, bu yerda boshqacha ishlaydi. Bu yerda motor faqat zaryadka berib turadi. Mayli, boshinglarni xotirmayman. Telefon qilasizlar, hisob-kitob qilib olamiz, kelaverasizlar, o'zingizlar ko'rib ketasizlar. Tezrakda ham turibdi. Mana qorasi turibdi. Mana. Uni ham haydab ko'rasiz o'zingizlar. Cherry Chilonzorda kutib qolamiz. Ko'rishganda ko'rishguncha sog' bo'linglar.